Bismillahirrahmanirrahim. Akeler idil boyda çisti kanı tozasından kerek midi? Şunaqa jeyek hem yetib keldik inşallah. Mana tepasiga plaketlarni yopishtirib Qirg'iziston haqiqiy nasldor qo'chqorlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Sardar blogger kanali obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Qo'y ishqozlari, chorva ishqozlari. Mana shunday sariq idil boy qo'chqor ishqozlari. Akeler bugün hafta kuniga yakshanba Peyşembe 16. Noyabr 2023 yıl. Ha, bugün biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Toshloq mahallasida mana shunday qizil shlaka bulovidan urilgan qo'y ferma, ya'ni Jasur akamiz qo'y fermalaridamiz. Assalomu alaykum. Aka, charchamay, ahvol yaxshimi? Tuzukmisiz? Ishlar bo'lyaptimi? Ha, maza yaxshi aka, nechta bugunga? Sabohlar urib qolib, ovozlar ham Ha Qirg'izistonni havosi yo'qmay qolibdi oxirgi kunlarda. Nomer vallari desangiz bo'laveradi aka. O'g'arang dimbana voy jonvor. Mashalloh. Hop aka, bugunga nechta dedik? Bugunga bir hozir 40 ta chiqaramiz, 40 ta. 40 bosh, ha? Nari qo'rida hozir tog'ilarimizga ko'rsatgan qo'ylaringiz nima bo'ladi? Bularni bozor kuni ham chiqaramiz. Bozor kuni ham bitdan keyin. Bo'lib-bo'lib chiqaramiz, endi birdaniga 100-150 ta chiqarib olib. Bo'ldi. Toppa to'g'ri. O'zingizni ham klientni ham qiynashtirish kerak. Lekin qo'y desangiz top berilaveradi. Bor. Akalar bor. 100 ta, 150 ta, 200 ta qo'y olaman degan akalarimiz uchun qo'y bor ekan. Lekin ularni ko'rsatilmayapti. Nimagaligini tushunmadim, bilmadim. Endi mana dedamda ko'rsatib ketaverasiz, seri. Endi bo'lib-bo'lib 50 ta, 50 ta qilib chiqarsa yaxshi bo'ladi. Hammasi tikka dumbazdan ekan, aka. Jonvor. Birinchi partiyamizga nechta? 10 dona. 10 dona. Jonvor. Maşallah. Bozlar qara. Yormadı qarang. Yormadı. Kelgandi qarang. Jonvor. Hop, 10 tasini yoshligi qanaqaga qachon yetib keldi? Yemoq, ichmoqlari qalay bo'ladi? Hop, 9-10 lar beradi-da. 9-10 oylik atrofida, ha? Bo'ldi. Akalar tug'ilganda tepasida o'lmagan. Yana bir bor aytdilar. Kecha kechqurun yetib keldi. Ha, charchoq ham chiqqan. Jonvorlar. Endi o'g'irdan hashab berib ko'rdingizmi? Ha, joningiz aman bo'lsin. Shu gap trendga chiqib ketdi deydi-ku. Joningiz aman bo'lsin. Bo'ldi akalar, somon demas akamiz bo'yniga yetam. Xotirjam. Olib borasiz bir hafta boqasiz, yemoq ichmoqni tekshiraveradi. Ammo Tirajon aka polat bermaysiz-a, berasizmi? Yo'q, ey, o'zimizga beradi. Akalar Tirajon Allohniki. Shuning uchun joniga aka polat berilmaydi. Jonidan boshqa narsasiga polat beriladi. Haqiqiy uzun quloqlardan, oq betlardan ekan, qarang. Mana qarang. Jonivor, ey. Yaltiraveryapti-ku. Hammasini garbon o'zining kallasini. Endi akalar birortasini lekin burni surni oqqani, hop, yoki boshqa holati yo'q ekan, xudo xolasa, mana qarang. 50 tasidan Qirg'izistonda haqiqiy sarig'ini 50 tasidan so'raganlar uchun 50 talar ekan-da. Simjun. Haqiqiy simjun. Voy jonvor. Tasalik. Mana bunisi lekin haqiqiy tipratikanni juniga o'xshab tikka-tikka Main jun ekanda. Hop, aka bularda endi nima deymiz? Bo'ylari qanchak? Bo'yini. Bo'yi. Bo'yi 75 plus. 75 plus, ha? Ha. Xotirjam akalar, 75 plus bo'yini xotirjam olaverasiz. Hop, bularda endi narxnavosiga o'tib qo'ya qolamiz-da. To'g'risiga nima qilaveramiz? Qiziq jetimi? Ha, eng hali hamma narsani qiziqtirgan yeri narxida-da, aka. Ha, shogirdan metr deb chutlab metrlab o'rayik. Aka, yem yemagan-a bular? Yo, yem yemagan. Ushlang, ushlang bittasini tas o'lchab o'rayik. Mana. Ushlang. Hali ochiq ko'rmasa bo'ladi. Akalar, endi to'g'risiga tepasiga kelasiz, ko'rasiz, xotirjam o'zingiz guvoh bo'lasiz, inshaalloh maqsadga muvofiq 80 cm. Shunaqa, 75 pensiyona. 80 cm ekan, jonvor. Hali ham kattasi emas u. U kattasi emas, o'rtasi ekan. 80 cm ekan akalar. 75 ga olaverasiz xotirjam. Aka lokatsiyadan urasiz tepasiga kelib xotirjam ko'rib olishadi, ha? Ha, ko'rib olishadi. Bir ko'rganda zo'r yo'qmi? Bo'ldi. 10 tasini nima dedik? 10 tasi demi? 10 dona. 10 dona. Pachka ekan o'zi. Ha, bir kishi boqadi ekan. Qochirmang narxini aytavering. Bo'larmi narxini aytavering. Bo'ladigan nima? Ha. Chuvlidan qimmat deb ketadi, ha? Sezasiz o'zingiz dedi. 2 million 700 mingdan. Aka, bu safar qiynaldingizmi? Nimaga? Mazalaringiz qochib ketibdi.
Hop, iyi tem bolu çekirem qatdı mı? Soğuğam geldi. Özü bir tamaq uruğumuzsa bo'lmaydi da. Mo qoldi bering aka. Unda kelishtiring narxda. 27 da yaxshi da o'zi Sardarbek. Yo'q, narx yomon emas aka. Narx yomon emas. Lekin bu qo'rani nomiga yarasha narx bo'lmadi. Ochiq aytaveraman. 200-300 o'tib o'rardingiz-ku? 2600 ga beraman bo'ldi. Barakasi bersin. 2600. Qo'lni bering. Bitta o'g'inga. Yo, bitta o'g'ingami? Ha? 100 ming plus minus qilamiz, ha? Ha, joningiz omon bo'lsin endi. Menga qarang. Optim joyida maqta o'rsak endi nima qilmang? Keng, mana shuni dalolatiga chiqarsa 3 ming ham chiqarib bo'lmaydi. Bo'lsa-da. Mana shuni ham. Mana ona qo'zini. Ama nesilge akalar olaman degan akalarimiz uchun xotirjam aytaveradi degan. Ajratilmaydi. Asl 10 tasini bir torta o'radi degani, lekin mana shu qo'y akalar xotirjam nesilga olsangiz o'radi. Yemni bersangiz akalar oldiga dalish ketadi degan qo'y ekan. Mana. Mana libov bitasini kelasiz, shunday qilasiz, shunday qilasiz. Voy, shenon latta o'yotibdi bu alaysi ham. Rezinka misol cho'zib o'rar ekan. Bo'ldi, na demang ey. Aka, 2600 ming, o'tib mana yuridim, 2600 ming dan narx qo'yapsiz. Xo'p, tanlab olishga. Ha, bo'ldi, tanlab olish. Ya, joningiz sog' bo'lsin, aka mana. Mana shunday bo'lay. Mart yigit bilan gaplashsan, aka, chehralaring ochilib ketadi, deydi-yu. Mana ham qo'z ekanda, uni ham ko'ring. Qani, bizga ekan. Voy, jonvor. Qo'yaver. Bo'ldi. 2600 ming dan akalar dastavkasi bor-a? Bor. Qayergacha dastavka? Qizig'i yo'q. Endi 2600 ming asl narx qo'ydingiz va to'xtatsang. Optim bo'lsa, ham shu 10 ta shunday chiqarsa qiziqi yo'q. Qiziqi yo'q. O'zbekiston bo'lib yetkazib berasiz. Yetkazib bor beramiz. Shundaycha kampillarga chiqarsa, endi 2 ta 4 taga, lekin iloji yo'q lekin. Ey, iloji yo'q, ha? Toshkentdan yuqori iloji yo'q. 2 ta 4 taga. Mana qarang. 5 ta olsa Samarqandgacha. Hammasini olsa O'zbekiston bo'ylab, dunyo bo'ylab deydi-ku. Joningiz omon bo'lsin. Lekin qarang. Men bir odatim bo'lib qoldi-da, 2600 ming dan bittaga olsa ham, 10 taga olsa ham deymiz-ku, ha? Ha? O'shanda optim narxiga tushadigan bo'lib qoladi. Yo, yo, na demang. Yo, telefon qilsin, tushib beraman. Tushib berasiz. Ha, tushib beraman, telefon qilsin. Ha, shayda tushib beravering. Allohga ham ishlasin. Ha, aka, mana shu ukangiz o'tgan safar ham chiqardilar. O'tkazib ber. Hop, keng. Mana bo'ldi. Rasm olish kerakmi? 2500 ming so'mdan. He, mana shu martga bo'ldi, aka. Tanlab olish 26. Bo'ldi. Akalar, 2500 mingdan 10 tasini bir joyga tortasiz. Agar bitta yarim tasida, bitta yarim tasida omoch olsangiz, o'zingizni kissangizga qarab ish qiladi deganda, yo sharoitingiz bitta qo'yga moslangan bo'lsa, bittasini olasiz, 2600 mingga tanlab olaverasiz. Xotirjam. 2,5 milliondan optim joyiga O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Xotirjam telefon qaloqiga chiqurasiz. Ama surat qo'zilar ekan akalar. Tepasiga kelib ko'rmasangiz iloji yo'q. Nimagaki o'zim ham chiqarib beraman 24 ikkita. Yo'g'i. Ha, chiqarib beraman 2400. Ha, mana. Men endi o'zingizga o'xshab ketyapsiz aka. Chiqarib beraman 2400. Ha, joningiz omon bo'lsin. Mo'n qarang. Dumbani ham, yormasini ham ko'ravering. Hali yugurtirib qo'yib Telegramga qo'yib qo'yishadi. Mana qarang, keng, mana. 26, 26, 24. İkisi 26 da. Mana 24ligi. O'zi turibdi mana. Ha, joningiz omon bo'lsin. Ammo bo'y vasti bir xil. Bir xil. Ko'rib turibsiz. Xotirjam aka, telefon qaloqaga chiqurasiz. Xo'p, hammasi doginga O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Bitta ikkita olsangiz, xo'p, vodiy bo'ylab dastavka qilib berishaveradi. 5 platni holatda. Toshkentga bitta ikkita qilib beryapti. Toshkentga ham yetkazib beraverasiz. Bitta ikkita qilib beramiz Toshkent. Bo'ldi. Akalar, Toshkent viloyati, Toshkent shahri ichiga ham bitta ikkitaga dastavka bor. Xotirjam telefon qilaverasiz. Yetkazib berishaveradi. Ya, borgandan keyin shatr puli sanaverasiz. Agar shatr puli bo'lmasa, plastik ham olaverasizlarmi? Plastik ham bor, tangaga ham bor. Ha, tangaga 40 so'miga ham ish qilaveramiz deydi-yu. Shunaqa joydan akalar. Xotirjam telefon. Tangaga yozib qo'yibdilar, bir qop tanga olib boraman. Olib kelasizmi? Ay, joningiz omon bo'lsin. Siz safarib ketgan yaqinlarni. Bemalol telefon qaloqaga chiqarasiz, yo'qsa bundan keyingi ikkinchi podxod, ikkinchi partiyalarimiz navbati kelib qoldi. Qarasizlar. Kelar va'daga vafo, mana ikkinchi partiyalarimiz endi kashtallari ham chiqib ketyapti. Uqora ham qo'y ana, ko'rinib turibdi. Buqora ham qo'y. Xotirjam. Mana, bu yog'i ham inshaalloh qo'y mana. Xotirjamgina telefonga aloqaga chiqarasiz. Jonvorlarni qarang. Hammasi tim qora ekan, aka. Soni nechta? 14 don. 14 don, ha? Tim qoralardan so'raganlar uchun mana hozirgi partiyani tim qoralar. 14 tasini yosh oylagan bir xilmi aka? Bir xil. Bo'ldi. Yosh oylagi bir xil. Bo'ylarichi?
Buyam şunaqa, buniki ham 75 ga ola chorada, ha? Xotirji ham 75 ni pulni berib o'rasa kelar, bu yog'i bonus deymiz-ku. Dumbalarni qarang, hammasi ham tikka, yormalari ham o'ta kelishgan. Ama bir gap aka, birrdasini burnusini nomagan ekan, qoyilligi. Sog'lom. Sog'lom. Yemoq-ichmoq sog'lig'i kelar shaytidan bilinaveradi-da. Xotirjam. Mo'n qarang, dumbalar ham o'ta kelishgan ekan. Shuni olib kelgan ko'pir mana, buni ham olingan. Buni ham santimetr o'sib qo'ygan mana, mana ham. Haqiqiy to'g'li variantidan da jonivorlar. Voy jonivor. Ha bo'ldi endi bularda nima ma'lumot qoldi aka? Qizig'i qoldi. Qizig'i qoldi da. Haligi bitta-bitta mana shu qo'yib o'tkazib yuboraylik. Shunday 14 ta qo'y bab haligi bir yerga to'planganda ko'rinmay qoladigan holati bor-da. Shuning uchun yaxshilab ko'rib olasin. Ha jonivorlar. Charchovlar ham hali chiqmayapti aka, garbonusni ko'ring. Aşı garbonusu görmeye kaptı, o garbonusu cüdük yiyen egen, hemen egen. Vay canavarlar! Bol neke, yapırın bunları. Ama o narta bu meydi, etkoya aldın da. O nar bu meydi. Ya şu hemen. Ha, şu hemen, o adam da. Yapırın. 100 milyon şu hemen, 2 milyon törüzdü. Ha, 2 milyon törüzdü. 200'den şu hemen, 2 milyon çözdü. Yanda bu meydi. Ya şimdi ne demek ha? Ne demek ha? Ya şimdi iki yer var, şu hemen geliniz gel. 2 milyon turizmden 100 milyon sonundan ötü veremem. Valla karayın. 2 milyon turizmden değil miyiz? Bitti o gengem 2 milyon turizmden biraz. Bana mı artık yemem? Yine 2 milyon 300 geçiyordu da ki. Ulan siz öyle aldınız ha? Valla kolu benim. Bana 2 milyon 300 milyon ketse. Ya açık ya. Bir sınıf koşun ya satı olun. Abone açın 2 milyon 300 milyon. Bir sınıf koşun satı olun. 23 denge onda. Onda gidiyor. Onda bak ozular da. Çoğun var. Eter diyor koyu da eğlenip gör, ağıdan gör, bağıdan gör, koy. Bana ekeler közler yem sağlam ama yok. Hatıracağım kip gör olur az. Ama can var. Eker yem, yem yegen yok şeydi ya koyla. Bol da yine bol. Canın zaman bakın. Çünkü koyu da bak oturur az. Dırs tırs, dırs tırs. Ekeler hatıracağım. Ey eytemiz. 100.000 pilis minus. 100.000 pilis minus ha. Aka yana bitta hali o'zingizda hali gapingiz bor-ku. Sardorbek xotirjam kelishaversin, telefon qilishaversin. Yo, telefon qilsa o'tamiz. Aniq-ku, ha? O'tamiz. Ha, joningiz. Ha, joningiz omon bo'lsin aka. Mana shu gap o'ta yoqqan muhimli gap deydi-ku. Akalar tochka deb turib yana o'tiladi-da. Bunisiga nima deysiz? Xotirjam telefon qilasiz, aytadi-ku. Sizga yoqsa qo'y narxi siz olasiz, akamizga yoqsa akamiz beradi. Xotirjam telefon qila aloqaga chiqaverasiz. Ha bu narxni kesib qo'ydi-yu, unaqa emas. O'tib beriladi mana, og'zlarimni aytib turibdilar. O'tib beraman sarvar deyaptilar. 100 plus 100 ming sonasida tanlab olaverasiz. Xo'p, son 14 ta bir joyga 2 million 300 ming so'mdan dastavkasi ichida O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Xotirjam. Bitta ikkita olganga 100 plus 100 minus, bo'ylari 75 plus 80 ga kadar. 80 plus'lar ham chiqib qolsa olmadingiz ba. Lekin 75 ga olavering. Xotirjam. Xo'p, bu ikinci partiyalarimiz. Endi bundan keyinga 3-chi podxod, 3-chi partiyalarimiz navbati kelib qoldi. Ketdik. Ha jonivorlar. Akalar, birinchi partiyamiz bor-ku. Burib kichinaytirib qo'yganlar ekanda. Joning yomon bo'lganlar, mana qarang. Ve Sardorbek birinchi partiyadan emas, 3-chi partiyadan olaveraman degan akalarimiz uchun bu puli yengiroqlar 3-chi partiyalari. Soni nechta aka? 14. Januar, ey. Qirg'izistonni qo'ya aka, hammasi lekin ichki yog'i kam, haligisi ham, dumbasi ham tikka ekan-da, qarang. Razrez ham hammasi kelishgan bo'lar ekan-da, jonivorlar. U deb biz, bu deb biz aka Qirg'izistonda o'zi qaytadan kelgan bular. Bishkekdan kelgan bu. Bishkekdan kelgan, ha? Qo'ydi, bir ko'rganda o'zi. Chistik Bishkekni qo'yibdi akalar. Mana jonivorni qarang, dumbalarni ham. Buni yengilligan, nima? Pul yengeleden sonra gelirler için pulun abetlerden. Bitini kadar. Hoppahlarından da. Hop eke bunlar ne oluyemiz? Boyları kança yaş öyle kanaka. Ama şimdi bir... Yedi toy nere bir de kosa gelir ha yine ham tahmin de. Yedi toylık nere bir ha? Ha kelle. Karın canı var. Yuyam şu 75. Hala bir tane kuş var. De o tumşuğu şıp çıkan kuş var. Aşk kuş kokşarken canı var. Oğlan, gerb olmasam, başka bir organa geldim. Yırtı oraman değil ya. Kengi videoyumuz yaş kuştu namını yapayım. 75 dediniz mi boyu ne? Boyu ha, 75. Ekeler boyu 75. Hop, aylık yaşı?
Tug'ilganini endi tepasida olinmagan. Tug'ilganda tepasida olinmagan. Xo'p, narxicha aka bularni? Narxi bir kesar qilamiz. Bir kesar soni 10 ta demi? Ha, 10 dona. 10 dona. Ama bir kesar so'ragani ham hijolat qiladigandan aytasiz bugun. Keng o'zi. Bismillahirrohmanirrohim. O'zi 2 million 300 dan qo'yish kerakdi o'zi buni. 2 million 200 ming so'mdan qo'yamiz bittiga. O'zi bir xilda qo'zi. 2 million 200 ming so'mdan tanlab olishgan 2 million 200 mingdan. Bu 100 ming plus minus emas bu. 2 million 200 dan tanlab olishgan 2 million 200. Xursandmisiz? Optimga telefon qilsa o'tamiz. O'tiladi. Optimga o'tamiz, lekin tanlab olishga 22 kamida berilmaymiz. Xursandmisiz? Ha, xursand. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar mana 2 million 200 mingdan ketilaveradigan joyi yakkalabga optimga o'tiladi. Ha, optimga o'tiladi. Xotirjam o'tiladi. Telefon qalig'iga chiqarasiz. Hop, optimga o'tiladi. Bitik to'yinga 2 million 200 mingdan ketilaveradi dastavkasi ichida yetkazib berish xizmati bilan. Endi oyog'ida oqidan, oqiborlardan so'raganlar uchun oqiborlardan. Aka, bu so'nggi partiyamizmi? Yo'q, ikkita oqibor aytmoqchiman. Oq deganingiz esga tushib ketdi. Ha, joningiz. Soliq kelib qopti. Bir dona soliq. Oq soliq. Bitta oq qo'chqor bor. Juplab chiqaramiz ikki bo'lib. Yengil qilib. Ketdi gunda. Yaxshi ham oq tezlatdingiz. Jonivorlar, yuruvlarni ham ko'ring akalar. Bular boru yemni bersangiz, tarsh oldiga ketadiganda. Akalar, va'daga vafo, xotinga jafo deymizmi? Mana endi sog'liqlarimiz ham chiqdi. Ikki o'yam sog'liqmi aka? Yo'q. Bola sog'liq. Qaysi sog'liq? Mana bolos. Buni sog'liq. Nargisi? Qo'chqor, ha? Bo'ldi. Haligimi? Bularda endi yoshi qanaqa? Yoshi bilmayman. Qo'zimi sog'liq ham? Yo'q, qo'z sog'liq emas. Kel, shunday. Oy, 4 ta ekan. 4 ta, ya'ni ikkinchi tumsa. Bu qo'zi bu. Bu qo'zi. Yana bola bo'lmasa kerak. Ikkov bir xil kelib turar, birga chiqib, ikkov chiqarib yuribdi, yana. Ko'rgan odam yana bola demasin. Endi ikkovni zotam olma degan odam. Ha, endi bilmaymiz endi. Balki yana boladi, balki yana bola emasdi. Qani quloq. Quloq, voy jonivor. Keng, bo'yini o'lchab ko'raylik. Bo'yini сразу o'lchab ko'raylik. Xo'p, sog'liq bo'g'azmi? Bilmayman. Qo'chqorni ichida yurgan. Qo'chqorni ichida yuribdi, ha? Balki bo'g'azi bo'lmasdir. E? Yo'q, qo'limda bunaqasi o'sha. Ana endi shunga. 87 sm. Uzunligicha keng. Qani, bismillah. Bo'yiniga shangchi. O'zi ham shunaqa. 90 cm. Shunaqa, pachka-pachka. Yaringni aytib ko'rish. Jonivor. Mana bu haqiqiy griz layig'i bilan birga yurgan shu juniya emas. 87 ekan. 87 bo'yichi. Bo'yichi. Mana bismillahirrohmanirrohim. Mana juniya bo'yichi. 82 cm. Shunaqa. Voy! Nima deysiz endi buni? Qulama. To'g'risini aytsang, sog'liqni narxi tushunasizmi, tushunmaysizmi? Tushunmayman. Tushunmaysiz, ha? Yo'q, tushunmayman. Shuasi yaxshi-da. Bo'ldi. Narxi yengil qo'yamiz, lekin. Bo'ldi. Gapiring ikkovini. 6 millionga qimmat. Ha, 6 million boshqa qimmat bo'lib ketadi bu aka. U to'g'ri kelmaydi. Ochiq gapiraveraman. 53 ga beraman aka. 53. Ikki, jupir 53 ga. 5 millionga ketaveradi. Yo'lda bo'lmaydi, bilmaysiz. Voy! Hozir qarab turing. Yo, men sog'liqda, lekin narxini tushunmasam, lekin bilaman, men sog'liqda, lekin 3 million kamida bermaydi. Ha, mana shakamiz o'yatib qo'ydingiz. Yo'q, yo'q, 3 million demang endi. 3 million kamida. Yo'q, ey. Birama sog'liq sotmaganmiz. Bo'pti, ikkovini bitta juplab olishadi, ikkovini biz yo'lda qilaylik. Jupigami? 5 ga ketaveradimi? 5 ga. Yo'q, 5 deng, bo'ldi. Pachka buzilmaydi. Bitta 5 million pachka olaverasiz, keng. Bo'ldi, bering. Bo'pti, yerasiz. 5 million, ama jupi. Ama sökünmey biraz. Bol. Jupi akalar 5 millionga ketaveradi. 5 millionga ketaveradi. Dastavka ham berasiz. Ha, beraman. Voy jonos, ikki uy oppo o'rganda. Mana ikki uy tepasida kreskasi ham bir xil ekan. Yo, bir joydiki. Hammasi ko'pirik ko'k kreskasi bor. Birlarga o'chib ketdi, birlarga o'chmadi. Yomg'ir kelganiga o'chib ketadi. Bo'ldi, 2.5 milliondan 5 millionga ketaveradi, bitta qo'yib yuboringchi, endi ikki uyni bitta ko'rakchi. To'sib turaylaydi. Jonivorni sarxinda ham ko'rishsin. Voy jonivor. Lekin bolasi bo'lsa ham enasiga yetyapti-da. Agar mabodo bola ena bola bo'lib qolsa. Bo'ldi. Xo'p, 2 5 millionga kelar dastavka qilib beriladi. Endi yakkalab olganiga nima bo'ladi endi bu? Mabodo yakkalab olib jup sotamiz. Jup sotiladi, ha? Jupga ketaveradi. Endi oladigan odam chiqib qoladi. 5 millionga ikki yo'lsa turadi. Ey, tepas oladigan 3 million kamida bermayman. Bo'ldi, telefonga aloqaga chiqarasiz, telefon nomerini aytaverasiz. Sizga sog'liq ham
Boğaz okusa hem mezet ha? 93 lik. Boğaz buluş gerek. Şimdi Koçkar için yürüp de boğaz buluş gerek. Ya da kalırsa. 93 lik. 93 lik. 195. 195. 30-30. 30-30. 93 lik. 93. 851. 851. 95-95. 95-95 ha? Telefonu sonra. Cenüye bakalım. Hoyt! Ne gene akıma? Süzmeyi sevmiş kılap. Civanı var. O tüyok diye vurup koyadı bu. Hop yetibarınız için rahmet. Sağ olun. Salamat.